Madinaxon, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Bu videoda ham azizlar boshqacha mavzuda gap ketadi bu oila haqida, chunki ko'pchilik kech bo'yimiz ham mana bir-birimizga mos mana. Endi men to'g'risi farzandimizcha balandroq deyodim. Inshaalloh, Alloh ham yaxshi, insofli, aql kuchli kelin ber. Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Bugun shanba. Juda ham yaxshi kun. Juma, kecha jumani ham o'tkizdik, boshqa qildik. Kechagi videomda ko'pchilik Fahriddinni so'radi. Fahriddinni nima bo'lyapti, hayoti qanday kechyapti, bu yog'iga nima bo'ladi deyapti. Mana ko'pchilik so'ragan Fahriddin. Assalomu alaykum obunachilar, sizlar yaxshimisizlar? O, mahallangizda ancha pastroqda bitta murojaat o'tib qoluvdi. Rasmingizni qo'yib turib ya assalomu alaykum, yaxshimisiz? Salomatsizlar, yaxshimisiz? Sizlar taqdim etdingizmisiz? Yo'q. Kechirsizlar. Shukrlar keltirib o'tirasizlar o'zingizlarga. Xudoga shukr, yetkizganiga shukr. Sizlar sog' bo'lsin. Xudoga shukr, sizlar borsizlar, obunachilar, hammalaringga rahmat. Mana biz shunchalik qiynalganimizda mana bizga shunchalik vatandek qilib berdilaring. Allohga ming qadr shukr. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Tuzingizlar? Tanijonlaring sog'qina, yurislar, musofir joyda yurganlar, ishlar bilan charchamayapsizlarmi? Oila a'zolaringni, bola chaqalaring baxtiga sog'-salomat kelib yuringlar. Mana bizga shuncha yordam qildilaring, sizlarga kattakon rahmat. Mana endi Xudo xolasa yana kelin olsak to'ylarga aytamiz, kelasizlar. Inshaalloh. Mana shu bolani yana qaytib uylantiramiz, Alloh. Xudo xolasa. Esli, kuchli kelin kelsin. Ha, ilohim. Alloh shuncha ko'rgan sinovlaringni mana aritdi. Xudoga shukr, xalqimizni sababchi qilib, musulmonlarni sababchi qilib. Endi bundan bag'iga Xudo xolasa, o'yiz aytmoqchi, to'y ko'rasiz. Chiroy-chiroyli nevaralar ko'rasizlar, Fahriddin. Hurmatli aziz obunachilar, mana Fahriddinni bundan oldingi videoda Dalina TV'da bosib, boshqa kanallarda ko'rgansizlar, Fahriddin. Masalan, men o'zim videoda ko'rib Juda ham hayron qoldim mana. Qo'lidan kelgancha atim unaqa, batim kasal degan narsa yo'q. Qo'lidan kelgancha mana ular nima ekan, mashinachalarmi? Mana ular bitgan-a? U bitgan, hay, tayyor uju. Yo'q. Bu nariga kirsangiz. Bu qani? Buni nima qilinadi, Fahriddin? O'sha uni balonga qatiladi-da. Yangi holatda keladi-da bular. Ha, meningga. Qatilgan holati manu. Kelakniki yopishtiriladi. Mana tayyor holatlar bular. Tayyor holati. Qarang-a, maladis. Xudo xolasa o'g'il ko'rsam bitta berasiz podarkka. Inshaalloh, obunachilar nima deysizlar? Oy kuni yaqin, Xudo xolasa duo qilib turinglar. Bu endi o'g'il bolalarning mashinasi ekanda. Ha, bular ham bormi? Keling. Aha. Buni o'ylab boru. Men Amerikasiga tushib ketib qoldi. Madina opam. Kelinglar, hurmatli aziz obunachilar, mashina, mashina videoni Amerikaga jo'nataylik. Saxovat uzdan ketadi. Men boshqatdan salomlashaman Saxovat uz obunachilari bilan. Assalomu alaykum, saxovatli hamda sadoqatli Saxovat uz kanalini obunachilari. Yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Men shu videoda juda ham qiziq bo'ladi bu video. Amerikaga jo'nataman. Buni Saxovat uz kanalida ko'rasizlar, hurmatli aziz obunachilar. Nimaga Amerika yodimga tushib ketdi desek, Amerika kinolarida ko'rganmiz mana. Politsiya deb yozib beribdi, nima deyapti? Politsiya deb beribdi, ha? Politsiya. Politsiya deydi-da endi Amerikada. Bizda misol Melisa desa, Amerika moshina, chet elli moshinalar ekan-da, Fahriddin bular. Keringda. Madina opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Mana ko'pchilikda saxovati bilan Fahriddin hamda Fahriddinni ayalari nima desa bo'ladi, duoi xayrlar qilib o'tirishibdi. Duoda bo'lib o'tiribdi. Assalomu alaykum. Madinaxon, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Rahmat bizga shunchalik mana qilgan nimalaringiz.
şu farzandımga yordam berganlaringiz. Doim tanijoningiz sog' bo'lsin, sog'-salomat kunim yuring. Hamisha oila a'zolaringiz baxtiga, ishlaringizga omad tilayman. Mana bizga birni berib sizga Allohim mindi bersin. Hamisha duodamiz. Doim sog'-salomat kunim yuringlar. Ilohim, qani ichkariga kiramiz. Keringlar hurmatli obunachilar. Bismillahirrohmanirrohim. Oy, o! Inchak bo'lib bular. Ular tayyor holatlar, ha? Ha, tayyor holatlar. Buni birortasi zakaz qilyapti, siz tayyorlab beryapsiz. Domlamiz, Abdug'opporjon gaplashib nima qilganidir? O'shini mana shu bizga uch xo'jalikka olib keltirib beryapti. Shuni qilyapti. Tayyorlab turib, topasizlar debdi, sizlarga o'tirib. Zo'r. Qoragan haqiga duo qilib qo'yinglar, qoragan. Qarang mana shunchalik misol bosh bo'lib ustoz bilan birgalikda, sizlar bilan birgalikda qoragan ham mana shu uyni jonbozlik ko'rsatib bitishiga qanchadan qancha yordam qilishdi, Alloh rozi bo'lsin. Mana bitgandan keyin ham ularni ish bilan ta'minlashyapti ekan. Lekin juda ham qiziq, mana chiroyli gullarni ham olib bering, ko'rsatib bering. Alloh rozi bo'lsin. Hech kim yo'lmayapti shekilli? Yo'q, bari hech kim turmayapti. Ha, nariyodasi bitta suni yiqilib tushmasin. Politsiya. Asosan hammasi bir xilda ekan-da, rangi boshqacha. Endi aytaylik, buni bitishiga, bittasini bitishiga qancha vaqt ketyapti? Bitishiga moshinachasi balon bilan qatilishi migalkalar bilan 3.5 minut. 3.5 minut? Ha. Tez qatirib qo'yibdi bu. To'pasdan bo'ladi. To'ki yopishtiraman, lekin kasini. Ha. Aytaylik, buni salafandni kiygizib, baqirib, yarim soatda tayyor bo'lar ekanda. Ha. Daromadi qancha endi, sir bo'lmasa? Bo'ladi endi, oila nimasiga. Aytaylik, misol 500 dan. 500 so'm. Mana shu bir donasi 500 so'mdan. Bizga shuna qilib beryapti. 500 tasidan 250 ming chiqadi. O, zo'r. Yaxshi. 3 kun 4 kunda shu pulimiz olib keladi. Mashinani olib ketadi, yana mashina tashab, shuna qilyapti. Xudolasa bular dushanba kuni kechasi beramiz. Dushanba kuni tayyor bo'ladi. Sana-sana olib ketaveradi. 500 ta tayyor qilib qo'yamiz. Ana hali tashqarida so'rdik bormi qopdagi. Shuna qilib tayyorlab qo'yamiz, qopga solib, keyin kelishib olib ketamiz. Oilalarimiz ber. Nima desa bo'ladi? Biz har bitta proyekt qilishdan oldin o'sha uyda oladigan insonlarga bir narsani ta'kidlab o'tiladi-da. Misol xalq bilan birga bitta proyekt qildikmi, uyni topshirdikmi, aga o'zingizdan. Chunki prezidentni ham qarorida keltirilgan. Aytaylik, misol qalmoqni berasan, baliqni o'zi tutib oladi deydi-da. Mana shunday odamlar qalmoqni berdik, baliqni o'zlari tutib, bemalol luqmayi halollar yeyishyapti. Alloh rozi bo'lsin, juda ham zo'r. Tashqariga chiqaylik. Ey rahmat. Qo'yinglar. Ayol sog' bo'lsin. Hozir nimalar ichib edilar aytki? Ko'chat ekildi. Ha, zo'r bo'ldi. Bahorsar endi yana ham ko'paytirib ko'rsatiladi. Yerda bo'lmaydi. Endi o'tinlar olib kiraytga ko'p qo'yib turib hozircha kelgan. Nima qilib olaman, maydi ishni tugatib deb. Bittasi o'tin beruvdi. Ha. U nariyadan borib olib keldik. Ha. Olib kelib oldilar, o'zi o'shanga olib kelib oldik, balki qo'yib turaverib keyin mana tomonga yig'ishtirib olaman deb. O'tin ko'mir yoqyapsizlarmi? Ha. Ha. Shu. Bitta xolos, xudo xolasa. Domlamiz gazni ham qilib beraman, svet ham to'tlab ko'payar ekan. Xudo xolasa hammamiz bo'ladi. Shu baxtimizga domlamiz sog'-yurishdan sog'-salomat kuni. Ilohim, ko'pchilikni duosini olgan qoragan, Alloh rozi bo'lsin. Duo qilinglar, gap ko'p. Hozir yana bitta bundan keyin ham bitta video qilamiz Dalina TV kanaliga. Shu videodan keyin, ya'ni hozir Saxovat uzdan keyin Dalina TV'ga bitta addenli video bo'ladi. Shuni ham o'tkizmasdan ko'rasizlar. U videoda ham azizlar boshqacha mavzuda gap ketadi bu oila haqida, chunki ko'pchilik kecha o'sha Dalina TV kanaliga qo'yganimdan keyin Fahriddin rasmini ko'pchilik har xil kommentariya, endi Fahriddinni bolam qatorida ko'radigan insonlar ko'pda, ko'p misol ko'pchilik ukam deydi ko'pchilik, akam deydi ko'pchilik, bolam deydi aysalar, yosh ko'ptalar. Bu juda ko'p. Siz nima qilmay, tashqimay xudo xolasa.
İnşallah uylansız ha, Xudo xolasa to'y yuzgun biraqasi bir zo'r qilib o'tkazamiz, Xudo xolasa. İnşallah ha. Sizlar bo'lasizlar, shunda yana boshchilikda. Ha, Xudo xolasa. Sizning til bo'lib o'zim turaman. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bo'yimiz ha, mana bir-birimizga mos, mana. Endi men to'g'risi farzingizcha balantroq deyordim. Men ham yaxshi balat ekanman. Vadinay, svitr til bo'lib yonida turaman, endi Xudo xolasa, ha? Hurmatli aziz obunachilar, to'y qilsa aytamiz, obizatlini kelamiz. Xudo xolasa to'y haqidagi yangiliklarni Dalina TV kanalida ko'rishlaring mumkin bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Madina opamni qo'llab turinglar sizlar. Qo'llanglar. Prosmotrlarni ko'paytiraylik, layklarni ko'paytiraylik. Saxovat us osmonlarga chiqsin. Madina opam xursand bo'lsin. Bu nima desa bo'ladi? Pul uchun yo prosmotr uchun bas. Bitta odamni xursandchiligiga misol xursandchilik qo'shib qo'yishdi. O'zi ham juda katta savob edi. Misol like bepul, to'g'rimi? Like ni bosasizlar. Aksariyat obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar, obuna bo'linglar. Aniq obuna qo'ng'iroqcha tugmasini bosib turib, misol podpisatsiya tugmasini bosib turib, qo'ng'iroqchani ham bosib bersalaring obuna bo'ladi. Madina ham aksariyat misol o'sha Amerikadagi Los Angelesdagi yangiliklardan sizlar ko'rmagan joylarda aslida xalqqa ko'rsatib boryapti. Qancha ishidan qolib boshqa qilib xalqqa ko'rsatib, manfaatim tegsin xalqimga, yurtimga deb turib, qo'lidan kelgancha o'sha Amerikadagi videolarni qo'yib boryapti kanaliga, Alloh rozi bo'lsin. Men ham misol ko'rmagan joylarimni ko'rdim. To'g'risi hozir o'sha bu videoni Dalina TV'ga tayyorlayotgandim boshidan. Dalina TV deb salomlashdim. Shundaylikcha kesmasdan turib qo'yamiz. Lekin meni mashinalarni ko'rib turib, Amerika yodimga tushib ketib qoldi. Dalina TV'ga boshqa video tayyorlaymiz. Inshaalloh bu videodan keyin Dalina TV'da shu oilani Xudo xolasa to'y haqida inshaalloh to'yga tayyorgarliklar bo'lyapti. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Kelin olamiz. Hammalaringni Xudo xolasa to'yga aytamiz, to'yga kelasizlar, Fardinjon to'ylariga. Xudo xolasa. Inshaalloh Allohim yaxshi, insofli, aql qushli kelin bersin. Xudo xolasa. Sizni izzat hurmat qiladigan, o'g'limni izzat hurmat qiladigan kelindan bersin. Ye, siz u nima bas? Hozir aytyapsiz-ku, Faxriddinga azizlar Dalina TV kanaliga o'tsalaring tanlov qilamiz. Menga mana shu Faxriddinni so'rab telefon qilayotganlar bo'lyapti. Tushunasizmi? Faxriddinni so'rab telefon qilayotganlar bo'lyapti. Men misol chiroyli, bir chiroyli bola, mehnatkash, misol yozda ham, qishda ham tinmaydi. Eng muhimi qiyinchilikni ko'rgan. Ota-onani qadriga yetadi. Misol qorakam kim misol otasi bas, lekin tutingan otamni hurmat qilib, ota-onani hurmat qilib, misol o'sha ketib qolgan ayoliga borgan yo'q, boshqa qilgan yo'q. Onam chatta, bitta yo'q, bitta onam bor deb, onasini hurmat qilib, mana qo'lidan kelgancha misol oyog'im chatab, yo'q, sog'lig'im yomon bas deb yotgan yo'q. Shuning uchun hurmatli aziz obunachilar, Dalina TV kanaliga o'tamiz, tanlov qilamiz.